Assalomu alaykum. Sizlar bilan taqdim etmoqchi bo'lgan gazli plitamiz bu Immer bo'ladi. F02 degan modeli, bu A klass munosabiga mansub bo'ladi. Xullas, bu yerda зажигалка, anaqa gaz kontrollar bilan полностью jihozlangan bo'ladi. Har bitta gazli горелка si o'shanda Kas Futura bilan jihozlangan bo'ladi. Bu итальянский brend. Ancha munchaga fe'li bo'lsa qorayib ketib qolmaydi, xudo xohlasa. Bu yerda taymer bilan jihozlangan bo'ladi, 1,5 soatlik. Чугун lari qalin, xudo xohlasa, har bittasi mana ko'rib turganingizdek 1 santimetrdan oshadi ba'zi bir joylarda. Полностью турецкий mahsulot, запчасть lari ham полностью турецкий, 100%, xudo xohlasa. To'rtta gazli bo'ladi bu yerda. Eng kattasi mana shundoq katta. Духовка siga keladigan bo'lsak, духовка si bu yerda pasti gaz, tepasi электрический bo'ladi. Ikkita поднос, bitta решетка bilan jihozlangan. Духовка sini ichida ham gaz kontrollari, зажигалка lari bor, xudo xohlasa. Keyin bu yerda qo'shimcha tarafdan духовка sini ichida освещение si ham bo'ladi. Bu yerda to'rtta rejimni tanlasangiz bo'ladi духовка sini ishlashini. Birdaniga yo tepasini ham электрический нагреватель ni yoqib ham lampochkani yoqsangiz bo'ladi, xohlasa tepani o'zini bo'lsa lampochkani o'zini yoqsangiz bo'ladi bu yerda. Keyin qulaylik tarafidan bu yerda oynasini alishtirish juda ham oson. Oson yechiladi, xudo xohlasa. Yuvishga ham, keyin qo'yib qo'yishga ham oson. Keyin bu yerda утепление tarafidan ham полный 360 gradus утепление si bo'ladi. Faqat tepadan yoki yondan, pastdan emas, полностью 360 gradus. Keyin dizayni ham retro qilib ishlab chiqilgan. Bu yerda futuristik retro deb hisoblanadi. Позолоченный knopkalari temirli, самое главное. Bu yerda plastmassaviy emas. Ruchkasi ham духовка siniki удобный, to'g'uvchi anaqa temirli emas. Xudo xohlasa, краска si ham четкий, dumaloq. Решетка anaqalar, rezinkalari ham плотный, xudo xohlasa. Taymer o'sha духовка sini tepasini ham, pastini ham birdaniga yoqsangiz bo'laveradi. Gazi pasti gaz, tepasi электрический, компоновка juda ham qulay shu tarafdan, что birdaniga yoqsangiz bo'ladi ikkalasini ham. Faqat gazli bo'ladigan bo'lsa, yonmay qoladi, а так bularda уже tepasini ham электрический birdaniga yoqib qo'yasiz, birdaniga tepasi ham, pasti ham pishaveradi. Shu to'rtta gaz, faqat tepasi электрический bo'ladi, решетка bo'ldi. Итальянский brend, o'sha Kas Futura, полностью духовка sini pasti ham, gaz горелка lari полностью Kas Futura bilan jihozlangan. Rahmat.